green card qayerda o'ynasa bo'ladi, qaysi firmalarga maslahat berasiz deb so'raganlar rosa ko'p bo'libdi. Iltimos green cardni o'zlaring o'ynanglar. Hech qanaqa firmada o'ynamanglar. Agar firmada o'ynasalaring ham ishonchli, vijdonli firmalarda o'ynashlaring kerak. Nimaga sabablarni aytaman. Hozir firmalar yoqtirmasligi mumkin bu narsani. Yutuq chiqqandan keyin sizga o'sha kodni berish uchun oila a'zoyingiz har biridan 3 mingdan 5 minggacha so'raydi. Bu birinchi masala. Ikkinchidan, sizga yutuq chiqishi uchun sizni bitta harfingizni o'zgartirib boshqatdan o'ynash mumkin. Ya'ni siz nomingizga 2 ta, 3 ta, 4 talab o'ynab qo'yishi mumkin. Ertaga yutuq chiqadi, pulni oladi, siz posolstvogacha borgan hamma xarajatlar, 4-5 ming xarajatlar ketadigan bo'lsa, hamma xarajatlarni qilasiz va posolstvoda tekshiruvga ketgandan keyin sizga отказ chiqarishi mumkin. Bu green card yutdingiz degani bu polni 100% ketasiz degani emas. O'shaning uchun shunaqa katta risk qilmanglar. Bunaqa adashganlar soni son mingta, nechtalab odam biz mana shu